Hurmatli do'stlar, 167 ming yurgan Sparkimiz, 2013-yil, katta motor, без ABS, konditsioner, gaz reduktorlar turibdi, jaz akkumulyator, mana motorlarning holati, ko'rishlaringiz mumkin. Mana ballonlarning holati. Xo'sh. O'zini заводской audio sistemalari bor, 7D ko'rik tashalgan. Ikkinchi pozitsiya. Mana bu salonni holati. Pioneer kolonkalar turibdi mashinani. Temir gaz balon. Endi usta, bu o'zingiz kim trakchilikmi? Trakchilikda buni motorda, korobkada, ходовойda Tekshirib turib, kamerani ko'rsatib, keyin pul sanashaveradi. Hamma yerga 100% garantiyasi bor, tekshirib xotirjam ko'rishaveradi. Barter variant bo'ladimi? Naqdda. Faqat naqd yetmaganiga 1-2 oyga to'plam olguncha uni qo'yib beraveramiz. Qancha deymiz? 62 dan tushib o'tib beramiz. 62 dan olib beramiz, 5,5 pastda kelishamiz. Yo'q, 5,5 pastga to'g'ri kelmaydi. 5,5 tepami? Nomer aytib yuboring. Generalni chiqadimi? Qo'ydan bo'laveradi. Bo'ldi. 94 94 505 59 56. 505 59 56. Bozoringizni bersan, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilib yurgan oz ekan, qaytarilmagan 147 mi? Mana tekshirib olaver akasizlar. Hurmatli, mana qulay Spark qidirganlarga 2011, 338 ming yurgan, без ABS, konditsioner, gaz reduktorlar turibdi, kichkina motor, jaz akkumulyator, mana motorlarning holati, ko'rishlaringiz mumkin. 50 partiyada. Uzr. A. Xo'sh, audio sistemaga mana bunday monitorlari bor, barlari bor. Rezinaviy ko'r tashalgan, chiroyli qilib cho'xollar kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonni holati, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Yo'q, hozir bunday boshqa odam kelsa yo'q bergan. Oldiga. Usta, temir gaz balon bo'lsa kerak, a? Gaz balon yo kapron. Kapronmi? Xo'p, buni motorda, korobkada, ходовойda hammasi jim. Kraskasichi? Kraskasi joyida bor u. Unaqa kaltagan joyi yo'q. Kaltaygan joyi yo'q. O'zingizniki trakchilikmi? O'zingizniki. Barter variant qilamizmi? Generalni berasizmi? Generalni bor. Qancha deymiz usta buni? 4800 deyamiz. To'g'ri pastda kelishamizmi? Bozor qancha qildi sir bo'lmasa? Qilishyapti endi. Xo'p, nomer aytib yuboring. 50 407 407 90 9009. Aka, bozoringizni bersin, mana hurmatli do'stlar. Qiziqqanlar 338 ming yurgan, 2011-yil. Telefon qilaverasizlar. 40 minglik tablo. Xo'p. Hurmatli do'stlar, 2013, ABS bor, konditsioner, gaz reduktorlar turibdi, katta motor, mana motorlarning holati, ko'rishlaringiz mumkin. 270 ming yurgan ekan deyishyapti, tablo almashgan ekan. Shuning uchun yurgani noma'lum. Xo'sh. Audio sistemalari bor, barlari bor, chiroyli qilib cho'xolar kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonni holati, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Temir gaz balon. Zapas balon yo'q ekan usta. Xo'sh, Gaz qo'yiladi. Zapaska. Xo'p, buni motorda, korobkada, ходовойda zo'r. Ishi yo'q. Kraskasichi? Balon. Kraskasi. Kraska bor. 30 50 bor. 30-50 bor. Mashina dumalamagan. Yo'q, oldi orqa pechat. Oldi orqa. Barter variant bo'ladi. Yo'q, naqd. Naqd. Qancha deymiz? Bo'lishini aytamizda. 46 ga. Uni pastida? Bo'lmaydi. Bo'ladi. Generalni biladi. Xo'p, nomerni aytib yuboring. 94 94 907 42 71. 42 71. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasiz. Bu ham sizdan? Bu nechi? Bu 13 pozitsiya yurgani. Xo'sh. ABS bor, konditsioner yo'q ekanda usti buni. Ko'rmayapman yo'qmidi. Xo'p, kichkina motor, sezam akkumulyator, ana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Kobel diska taqilgan mashinaga. Uchinchi pozitsiya, xo'sh, audio sistemalari o'zim заводской audio sistemalari bor, rezina ko'rib tashlangan, chiroyli qilib cho'xlar kiygizib qo'yishgan. Video registratorlar turibdi mashinani. Mana bu salonni holati, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Vol Pioneer kolonka. Ha. Lifehack sizlarga. Buni motorda, korobkada ishi yo'q. Bu ham generalni bo'ladi. Bo'ladi. Kraskasichi 30% bor. 30% bor. Xo'p, buni qancha deymiz? 4,5 ga beraman. Oxiri, uni pastida Yo'q. Mana hurmatli do'stlar, Matiz puliga qiziqqanlar telefon qilaverasiz. O'sha nomermi yo boshqa nomer beramiz? O'sha nomer mana hurmatli do'stlar. Qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Do'stlar, avtomat korobka 2011. Bismillahirrohmanirrohim. 5 ABS konditsioner, kichkina motor, jaz akkumulyator 2011-yil qiziqqanlar. Ya 1,6. Xo'p. Mashinaga kobel diska taqilgan. Salonga keladigan bo'lsak, mana bunday audio sistemalari bor, barlari bor. Ko'ringlar tashlab qo'yilgan, o'zini заводской chexolda qolgan mashina. Mana bu salonni holat, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Kapot ochar. Ham yarmiga bo'lib bir xil. Xo'p. Temir gaz balon, zapas balon yo'q baribir. Bor shekilli. Bo'ldi, bor ekan. Kulish domkrati bor ekan pokalari. U nechi? 14. Yurgani? 314 ming. Kapot ochib yuboring. 314 ming yurgan katta motor, xo'sh. Bez konditsioner, katta motor, jaz akkumulyator, motorlarning holati, gaz reduktorlar turibdi mashinada. Kobel diska taqilgan mashinaga. Paysa keladigan bo'lsak 2. Mana bunday monitor, Tesla monitorlari bor, barlari bor, rezina ko'rib tashalgan. Chiroyli qilib chexollar kiygizib qo'yishgan. Chexol kirib bo'lmasligi uchun plyonka toqib qo'yilgan bunga. Mana bu salonning holati, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Ochavering. Temir gaz balon. Xo'p, uka buni 2014 motorda, korobkada, ходовойda umuman rasxod yo'q. Kraskasichi? Chap orqa kiloda bir qarich bor. Chap orqa kirlovda bir qarich. Qolgan toza. Barter variant bo'ladi. Bo'ladi. Narxi 5600 o't beriladigan joyi bor. O't beriladi. O't beriladi. Xo'p, tekis 5 ga beramizmi? Nomer o'sha. 94 504 28 28. Bu 2011 avtomat korobka, yurgani qancha? 227 ming. 227 ming. Buni motorda, korobkada, ходовойda Umuman rasxod yo'q, garantiya. Umuman rasxod yo'q, garantiya. Narx 4000, 5400 mana yozib qo'yishibdi. Shundan o'tib beriladi. O'sha nomermi yo bunga ham boshqami? O'sha nomer. Qiziqqanlar telefon qilaverasizmi? Bo'lmadi desa mana. Generalni bo'ladi. Любой dokument bo'laveradi. Rahmat, bozoringlarni bersin. Hurmatli do'stlar, 229 ming yurgan 2015-yil Spark avtomobilimiz. Xo'p, katta motor, ABS bor, konditsioner, jaz akkumulyator, motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Motorlarning holati. Audio sistemalari bor, uni заводской barlari bor, rezinaga ko'rtash olgan, cholg'uchi qo'llar kiygizib qo'yishgan mashinaga. Mana bu salonni holati, salon o'ynalariga tonirovka tortilgan. Bagaj ochilmas ekan, temir bor ekan. Bu yo bulardan. Ozgina ovqat tursa. Bo'ldi. Usta buni motorda, korobkada, ходовойda ayb nuqson yo'q. Kraskasichi? Ha? Toza. Barter variant bo'ladimi? Faqat naqdga. Generalni chiqadimi? Qancha deymiz buni? Qancha? 6300 ga o'tib beramiz. 5.5 pastda kelishamizmi? Nomer aytib yuboring. 91 328 348 80 38. Bozoringiz bersin, olmaydi bo'lsa qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Olmaydi bo'lsa mana 337 ming yurgan 2012-yil. Mokriya bu. Xo'sh. 5 ABS, 5 konditsioner, gaz reduktorlar turibdi. Mana motorlarning holat birinchi payt ekan. Mana motorlarning holati kichkina motor ko'rishlaringiz mumkin. Voy. Golovka kichkinanikimi? Mana bolalarning holati. Audio sistemalari bor, barlari bor, 3D ko'rib tashalgan, chiroyli qilib holat kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonda holat, salon o'ynalariga tonirovka tortilgan. Ochib yuborasizmi? Temir gaz balon. Zapas balon yo'q ekan a? Usta buni. O'zi kim tirikchilikmi? Tirikchilikda buni motorda, korobkada, ходовойda hech qanaqa ish yo'q. Kraskasichi? 20% kraskasi bor. Usta buni barter variant qilamizmi? Faqat naqdga. Yetmagani 1-2 oyga mol qo'yini sotib olgan. Yo'l qo'yib beramiz. Qancha deymiz? 5200 dan o'tib beramiz. Shatriga 4.5 pastda kelishamizmi? Generalni chiqadimi? Nomer aytib yuboring. 99lik 393 94 94. Aka bozoringizni bersin, rahmat. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Hurmatli do'stlar, bir tanaga ikkita, mana 2010 dan boshlaymiz. 2010 356 ming yurgan. Bismillahirrohmanirrohim. ABS bor, konditsioner, kichkina motor, gaz reduktorlar turibdi. Mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Kobalt diska taqilgan mashinaga. Xo'p, paysaga avtomat korobka, audio sistemalari bor, barlari bor, 7D 3D ko'rib tashalgan, chiroyli qilib holat kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonni holat, salon o'ynalariga tonirovka tortilgan. Ochib yuboring. Xo'p, temir gaz balon. Zapas balon ham bor ekan a? Zapas balon turibdi. Bu nechinchi yil mana? Oq. Bu ham 10. Xo'p, keyingisi 2010. Xo'p, keyingisi mana bu ham 2010 ekan. Yurgani 330 ming yurgan ekan. ABS bor, konditsioner, kichkina motor, gaz ha? 81 taligidan ekan mana. Qiziqqanlar o'tirjon. Xo'p, mana bunda chiroyli qilib diskalar taqib qo'yishgan. Oq yurgan paysa keladigan bo'lsak, 3-paysa. Audio sistemalari bor, video registrator turibdi. 7D коврик tashalgan, chiroyli qilib чехол kiyib kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonni hola, salonni oynalariga tonirovkalar torttirilgan, sariq salon кожаный qilib, chotki qilib. Ish qog'ozlariga Usta bu motorda korobka 4700 kami. Kelishamiz. Kelishamiz. To'rt atrofda kelishamizmi? Xo'p, buchi? Bu avtomat-ku, avtomatligini avtomat Ha, aytdim. Bu 3-pozitsiya ekan. Buni motorda berib yuboramiz. 43 dagi oxirisi. Ha, 3-pozitsiyaga ikkita. Bo'ldi, xo'p. Ha, buni avtomat qilingan. Avtomat. Nomer aytib yuboring. 50 752 15 15. Ana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar.